Qiziqatli duding. Xorazmlik. Voy, opalaringni. Yaxshi keldingizlarmi? Kelinglar. Man kalmasmanu. Kiringlar deyapti, kir. Nichiksiz? Akangiz yaxshimi? Opangiz yaxshimi? Nima deyaptilar? Hol ahvol so'rayaptilar. Rahmat, rahmat. Meni qizimni oyoq qo'llari chakka, o'qimishli, hamma ishlarni aytadi. Даже Google переводчик tili aylanmay qo'yibdi-yu. To'xta, oyim bilan gaplasha olmayapman. Shu sizlarda qalin puli nechi pul? Man o'zi o'qigan qizman, lekin sizni qiynagim kelmayapti shu. 10 ming dollar. Nih, nih, nihoyatda qimmatsan-ku. Ikki ulli to'y. Yo'q, 3 dona. Opa, puli ish qilib uyimni remont qilib ber demaydimi? O'zing sevdikchi deysan endi. Opa. Qizim necha kilosan? 45. 45 kilo oltin berasiz. Voy jallakkamidi dadajon ismlari? Yana bir narsa qolib ketdi. Arqon. Arqon ne kerak? To'y kuni o'zim osishga. Endi nima qilamiz? Xorazmlik qizi sanga подарка emas, eplasing sevadi. Pochkamni sotsam yetarmikan?